Assalomu alaykum, Islom Ustuz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli aka ukalar. Mana bugun, Xudo xohlasa, yana bir darvozamizni olib kelib o'rnatdik. Ikki arkali darvozamiz, Xudo xohlasa, juda ham joyiga chiroyli o'rnashdi. Hurmatli aka ukalar, kimga shunaqangi darvozalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Islom usta sizlarning xizmatlaringda. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Hurmatli aka ukalar, bu darvozamizni sizlarga ma'lumot qilishdan oldin bitta like tugmasini bosib, ishlarimizni qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, videolarimizni ulashib qolasizlar, hurmatli aka ukalar. Darvozamizni razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 4 metr bo'ldi, bo'yiga 3,5 metr, 1 kvadrat metri 900 ming so'mdan olib kelib o'rnatdik. Yarim ikki qavatli darvoza, hurmatli aka ukalar. Endi bu darvozamizni materiallariga keladigan bo'lsak, стойка larimiz 8 8 ikkilik стенка bo'ldi, hurmatli aka ukalar. Profillarimiz 6 ga 4 1,5 стена. Лист larimiz bir uchlik. Двойной баркас bosilgan ustiga. Xudo xohlasa, hamma yo'g'i bexijolat. Ikki ikkilarimiz ham bir yarimlik. Mana haytek hisoblarini qo'yib berganmiz, hurmatli aka ukalar. Moshina o'tadigan joylari sakkizlik швеллер bo'lgan. Краска larimizga javob beramiz. Краска larimizga 5 yil garantiya, hurmatli aka ukalar. Краска larimizni ko'rib turibsizlar, juda ham идеальный holatda, quyoshda, yog'ingarchilikda o'zini holatini yo'qotmaydi. Замок larimiz зубр замок, eshigimiz 80 santimetr ochiladi. Bu darvozamizni 1 kvadrat metri 850 ming so'm, 900 ming so'm tayyorlab beryapmiz, hurmatli aka ukalar. Orqa holatini ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, замок larimiz ochilib yopilishiga bitta baho berib qo'yaverasizlar. Замок imiz, darvozamiz orqa qismi. Orqadan alohida qulflab qo'yadigani bor. Mana orqa holati, hurmatli aka ukalar. O'rtalari центр замок qilib berdik. Orqalari ham xuddi shunday jimir-jimir bo'ladi. Darvozamiz точный уровень ga o'rnashdi, hurmatli aka ukalar. Qayerga olib kelib qo'ysa, ana shu joyda turadi. Точный, Xudo xohlasa, egalariga hamisha yaxshi kunlarga nasib qilsin. Soyibjon akamiz Rossiyada turib заказ berishgan edi. Hurmatli aka ukalar, bir darvozamni materialni ko'rib yo boshqa qilib заказ bergani yo'q. Bizga shunday labzimizga ishonib заказ berishdi. Mana, Xudo xohlasa, ko'ngillarida qilib olib kelib o'rnatib berdik. Uydagilar qabul qilishib oldi, akalari hammasi bir qator tekshirib qabul qilishib oldi, hurmatli aka ukalar. Bexijolat aldab ketadi, boshqa qiladi degan narsa yo'q bizda. Xudo xohlasa, kelishilgan materialda tayyorlab beriladi. Holatiga bitta baho berib qo'yaverasizlar, aka ukalar. Bu darvozamizni Baliqchi tumani Jarqishloq mahalla fuqarolar yig'iniga olib kelib o'rnashtirdik. Краска larimiz мокрый асфальт, матовый краска bo'ldi, aka ukalar. Qo'llab quvvatlab bitta layk bosib qo'yasizlar. Videolarimizda, darvozalarimizda kamchilik bo'ladigan bo'lsa, kommentariya yozib qoldiraveringlar.